İspanya Xavfsizlik Xizmati Madriddagi Yevropa İttifoqi sunni yo'ldosh markaziga yuborilgan konvertdan 3-chi portlovchi qurilmani topdi. Chorshanba kuni shunday bombalar Ukrainaning Madriddagi elchixonasi va Saragosa qurol zavodiga yo'llangan edi. İspanya Oliy sudi bu hodisani terakt gumoni bilan surishtirmoqda. Fransiya esa Rossiyaning Ukrainaga agressiyasini xalqaro tribunalga olib chiqish uchun harakat boshlanganini bildirdi. Aynı paytda Rossiya Tashqi ishlar vaziri 1-dekabr kungi chiqishida Ukrainadagi urushning cho'zilishida yana g'arbni Rossiyaning Xitoy bilan munosabatlari keskinlashishida esa yana NATOni aybladi. Tafsilotlar bilan Pragadagi studiyada men Sadiriddin Ashur. Assalomu alaykum. İspanya Xavfsizlik Xizmati Madrid yaqinida joylashgan Yevropa İttifoqi sunni yo'ldosh markaziga yuborilgan konvertda yashirilgan 3-chi portlovchi qurilmani topdi. Harbiy havo kuchlari xavfsizlik xodimlari konvertni skanerdan o'tkazgandan so'ng unda mexanizm borligi aniqlandi deya xabar berdi Ispaniya Mudofaa vazirligi o'z bayonotida. Politsiya jo'natmani tahlil qilmoqda. Chorshanba kuni Ukrainaning Madriddagi elchixonasi va Saragosa shahridagi qurol ishlab chiqaruvchi Instalaza zavodiga pochta orqali bomba yuborildi. LPS nashriga ko'ra, portlovchi modda konvert ichiga joylangan bo'lgan va elchixona xodimi konvertni ochayotgan paytda portlash sodir bo'lgan. Ukraina elchixonasiga yuborilgan bomba portlashi natijasida elchixona xodimi yengil jarohat oldi. Ispaniya Oliy sudi portlash bo'yicha jinoiy ish ochdi. Bu terakt sifatida baholanishi ham mumkin. Instalaza zavodi Ispaniya Ukrainaga yetkazib bergan C-90 raketasini ishlab chiqaradi. Ukraina Tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba mamlakatning xorijdagi barcha elchixonalarida xavfsizlikni kuchaytirish borasida ko'rsatma berdi. Kuleba Ispaniya Tashqi ishlar vazirligidan sodir bo'lgan hodisa bo'yicha tezkor surishtiruv boshlashni so'radi. Rossiya Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov 1-dekabr kungi chiqishida yana NATOni Xitoy bilan Rossiya o'rtasida xavfli keskinlikni yaratishda aybladi. Janubiy Xitoy dengizi ham endi NATO bir paytlar Ukrainada bo'lgani kabi keskinlikni kuchaytirgan mintaqalardan biriga aylanmoqda dedi Lavrov matbuot anjumanda. Lavrovning aytishicha aynan shu sababli Rossiya Xitoy bilan harbiy hamkorlikni rivojlantirmoqda va qo'shma mashg'ulotlar o'tkazmoqda. Napomnyu, chto imenno po inisiativi Rossiyi prezidenti Putin i Bayden. Eslatib o'taman, Putin va Bayden 2021 yil iyun oyida Reagan-Gorbachev formulasini, ya'ni yadro urushida g'olib tomon bo'lmasligi kelishuvini tasdiqlagan. Bizning pozitsiyamiz yanada chuqurroq, ya'ni yadro urushining boshlanishiga yo'l qo'ymaslik bilan bir qatorda yadro davlatlari o'rtasidagi har qanday harbiy to'qnashuvga, hatto oddiy qurollar ishtirokidagi to'qnashuvga ham yo'l qo'ymaslik kerak. Keskinlik nazorat qilib bo'lmaydigan darajaga yetishi mumkin. Даже с использованием обычных вооружений, потому что эскалация может обрести неконтролируемый характер. Rossiya tashqi ishlar vaziri 30 noyabr kuni ham ayni mazmunda chiqish qildi va Moskva uchun har qanday yadroviy to'qnashuvga yo'l qo'ymaslik muhimligi haqida gapirdi. Lavrov shuningdek, G'arb Ukrainani Rossiyaga qarshi kurashni davom ettirishga undayotganini ham ta'kidladi. Ukraina NATO a'zosi emas, lekin alyansga qo'shilishga intilmoqda. Rossiya Ukrainaning NATOga kirish harakatlari va NATOning Sovet Ittifoqi qulagandan beri sharqqa tomon kengayishi urush sabablaridan biri bo'lganini da'vo qilmoqda. Britaniya Rossiya Markaziy saylov komissiyasi raisi Ella Panfilovani, shuningdek gubernatorlar va hududlarning harbiy komissarlarini sanksiyalar ro'yxatiga kiritdi. Mazkur ro'yxatdan 30 noyabr holatiga ko'ra 1680 nafar Rossiya fuqarosi o'rin olgan. Bu dunyoda sanksiyaga tushgan Rossiya rasmiylarining eng katta ro'yxatidir. Britaniya sanksiyalar ro'yxatiga kiritilgan shaxslarning mamlakatdagi aktivlari muzlatiladi va Britaniyaga kirishi taqiqlanadi. Panfilova mazkur ro'yxatga Ukrainaning hududiy yaxlitligiga, suverenitetiga va mustaqilligiga putur yetkazuvchi harakatlarda ko'p marotaba ishtirok etgani uchun kiritildi. Bundan tashqari, Wagner xususiy harbiy shirkatiga mahbuslarni urushga yollashga ruxsat bergani uchun Rossiya jazoni o'tash federal xizmati direktori Arkadiy Gostyev ham mazkur ro'yxatdan joy oldi. Jami ro'yxatga 22 rus rasmiysi qo'shilgan. Ular orasida 9 ta viloyat gubernatori va qator viloyatlarning harbiy komissarlari ham bor. Fransiya Rossiyaning Ukrainaga agressiyasini tergov qilish bo'yicha xalqaro tribunalni shakllantirish yuzasidan harakat boshlangani to'g'risida bayonot berdi. Fransiya bu ishni Yevropa davlatlari va Ukraina bilan hamkorlikda amalga oshirmoqda deb bildirildi Yevropa va tashqi ishlar bo'yicha vazirligi saytida. Rossiya Ukrainaga agressiya qilgandan so'ng sodir etilgan jinoyatlar jazosiz qolmasligi uchun kurash Fransiya uchun prioritetdir deyiladi bayonotda.
Fransiya Tashqi ishlar vazirligi Yevropa komissiyasi rahbari Ursula von der Leyenning Rossiya Ukrainada sodir etgan jinoyatlarni tekshirish uchun BMT shafeligi ostida maxsus tribunal tashkil etish yuzasidan taklif kiritganiga ham e'tibor qaratgan. BMT va tashkilot hamkorlari 2023-yil uchun rekord darajadagi 51,5 milliard dollarlik yordam so'rab murojaat qildi. BMT ma'lumotlariga ko'ra, kelgusi yilda qo'shimcha 65 million kishi yordamga muhtoj bo'lishi kutilmoqda. Bu raqam 68 mamlakatda jami 339 million kishiga yetadi. Bu AQSh aholisiga teng yoki sayyora aholisining 4% dan ortig'ini tashkil qiladi degani. What we are planning to spend, hoping to spend. Bo'shliq mablag' bilan emas, balki ehtiyoj bilan bog'liq. Ehtiyojlar esa oshib bormoqda. Biz koronavirus pandemiyasi, iqlim o'zgarishi, Ukrainadagi urush bilan to'qnash keldik. 2023-yilda bu tendensiyalar yanada jadallashadi deb qo'rqaman. 2022-yil qiyin va og'riqli bo'ldi. Kelayotgan 2023-yil birdamlik yili bo'lishiga umid qilamiz. BMT hisobotida yana aytilishicha, Rossiya va Ukraina o'rtasidagi 9 oylik urush sababli 37 mamlakatda 45 millionga yaqin odam hozirda ochlikdan aziyat chekmoqda. Germaniya kansleri Olaf Scholz Rossiya Ukrainadagi urushda jang maydonida g'alaba qozona olmaydi deya ta'kidladi. Ukrainadagi hayotiy infratuzilmalarga, suv va energiya ta'minotiga, shahar va qishloqlarga tinimsiz hujumlar vahshiylik bo'lish bilan birga ayni paytda dushmanning umidsiz strategiyasi hamdir, dedi Scholz. Scholz shuningdek Germaniya Rossiyaning yadro retorikasini jiddiy qabul qilganini, biroq bunga qo'l qovushtirib turmasligini bildirdi. Die erbarmungslosen Angriffe auf lebenswichtige Rossiya tushunish kerak. Biz Ukrainani vayron bo'lgan infratuzilma va qurol-yarog'ga ehtiyojidan kelib chiqib, qancha kerak bo'lsa shuncha vaqt iqtisodiy, moliyaviy va gumanitar jihatdan qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. AQSh boshchiligidagi g'arb davlatlari Rossiyaga qarshi urushda qo'llab-quvvatlash uchun Ukrainaga misli ko'rilmagan harbiy yordam ko'rsatmoqda. Mariupolda rossiyaliklar ukrainaliklar tashlab chiqqan ko'chmas mulkning ro'yxatini tuzmoqda. Ukrainalik faollardan iborat milliy qarshilik markazining bildirishicha, bu mulklarni davlat hisobiga musodara qilishmoqda. Bu mulklarni dushmanlar egasiz deb qayd etyapti va reyestrga qo'shyapti. Agar bu mulkning egasi bir yil ichida paydo bo'lmasa, u munitsipal mulk hisobiga qo'shiladi deb xabar qilmoqda markaz faollari. Biroq Ukraina va xalqaro huquq normalariga ko'ra Mariupolning Rossiya tomonidan tayinlangan ma'muriyati tuzayotgan bu reyestr qonuniy kuchga ega emas. Yevropa Ittifoqi davlatlari Rossiya neftiga yuqori narx chegarasini belgilash borasida yana bir qarorga kela olmadi. Reuters agentligining xabar qilishicha, Polsha tomoni rus neftining har bir barreliga 65-70 dollarlik narx chegarasini qo'yish taklifiga qo'shilmagan. Aksincha, bu narx 30 dollar qilib belgilashini so'ramoqda. Agar Yevroittifoq bir kelishuvga erisha olmasa, dushanba 5 dekabrdan boshlab nisbatan keskin choralarni qo'llashga to'g'ri kelishi mumkin. Boisi shu yil may oyida Rossiya neft xom ashyosi importini 5 fevraldan esa neft mahsulotlari importini to'xtatish kerak bo'ladi. Pentagonning xabar qilishicha, AQSh hukumati Raytheon shirkati bilan 1 million 200 ming AQSh dollari qiymatidagi NASAMS o'rta uzoqlikdagi havo hujumidan mudofaa tizimlarini sotib olish to'g'risida kelishuvga erishgan. Bu mudofaa tizimlari Ukraina uchun xarid qilinadi. NASAMS harakatlanadigan Zenit raketa kompleksidir. Istalgan ob-havoda kichik va o'rta yuqorilikda bo'lgan o'rta masofadagi nishonni urishi mumkin. Bunga qadar Ukraina armiyasi askarlari bu qurollardan foydalanish uchun maxsus mashg'ulotdan o'tgan. Bunga qadar Oq uy Milliy xavfsizlik kengashi vakili Jon Kirbi AQSh Ukrainaga bunday mudofaa tizimlaridan 8 tasini yetkazib berishni rejalayotganini bildirgan edi. Noyabr oyi boshida Ukraina mudofaa vaziri Aleksey Reznikov mamlakatga bunday qurilmalardan 2 tasi keltirilganini bildirilgan. Noyabr oyi boshida Ukraina mudofaa vaziri Aleksey Reznikov mamlakatga bunday qurilmalardan 2 tasi keltirilganini bildirgan. Bu bilan AQSh tomoni Ukrainaga ko'rsatgan harbiy yordam 19 milliard 700 million dollarga yetadi. Bugungi ana shular, Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rishi uchun ushbu video ostidagi like tugmachasini bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.
Понаехали. О проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Понимаешь, мы же напали, и этот момент самый важный. Много узбеков приезжало в Москву, вот теперь много россиян приезжает в Узбекистан, вот. İki komnatlı icareler aldın 200 dolar idi. Azı çünkü 350-400 dolar tölepimizdi. Cüzeyem kıyla yapmıştı. В целом, Узбекистан превзошел мои ожидания.